Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Eng so'nggi o'zbek va jahon futboliga oid xabarlar aynan shu yerda bo'ladi. Videoga like bosing hamda o'z fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Ha, aytgancha, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Biz esa boshladik. Osiyo kubogiga qayr Yaponiya. Kambek qilgan Eron yarim finalga yo'l oldi. Osiyo kubogi chorak finaldan o'rin olgan Eron Yaponiya bahsi bo'lib o'tdi. Mazkur bellashuvda forslar 2-1 hisobida zafar quchdi. Dastlab 28-daqiqada Hidemasa Marita hisobni ochgan bo'lsa, 55-daqiqada Maqebi muvozanatni tikladi. 96-daqiqada esa Jahonbaxsh penaltidan gol kiritib, Eronga muhim g'alabani taqdim etdi. Shu tariqa Galinoy shogirdlari Osiyo kubogi yarim finaliga yo'l oldi. Assalomu alaykum. Sof savdo internet markazida zararsiz ozdiruvchi, semirtiruvchi, soch va soqol o'stiruvchi mahsulotlar, og'doq, psoriaz kasalliklari, jinsiy, urolog, ginekolog muammolar hamda barcha ichki organizmdagi kasalliklarga va sport ozuqalar mavjud. Adreslarimiz Moskva, metro Avtozavodskoye, Sankt-Peterburg, Senoy plyaj, O'zbekiston bo'ylab 1 soat ichida yetkazib beramiz. Rossiyani Moskva, Sankt-Peterburg bo'ylab metrolar ichida 1 soatda, boshqa shaharlarga 4 kun ichida yetkazib beramiz. Bemalol Sof savdo internet markaziga bog'laning yoki do'konlarimizga tashrif buyuring. Mbappe'ning qarori ukasiga qaqshatqich zarba bo'ladi. PSG hujumchisi Kylian Mbappe hali faoliyatini qayerda davom ettirish borasida aniq qarorga kelgani yo'q. PSG Kylianning qarori uning ukasi faoliyatiga ham ta'sir qilishini ko'rsatib qo'ydi. Parijliklar Itam Mbappe bilan yangi shartnoma borasidagi muzokaralarni to'xtatdi. Manbalar klub xo'jayinlarining bunday qilishiga Kylian Realga o'tib ketishiga moyil bo'lib turgani sabab bo'lganini ta'kidlamoqda. 17 yoshli Itam Mbappe yaqinda PSG'da debyutini nishonlagandi. Agasdan farqli ravishda Itam himoyaviy o'yinga ixtisoslashgan. Itam maydon markazi yoki tayanch zonasida o'ynaydi. Azar avval asosiy tarkibdagi o'rnimni, keyin o'zimga bo'lgan ishonchni, keyin esa o'ynash istagini yo'qotdim. Realning sobiq futbolchisi Eden Azar qirollik klubida ishonchni asta-sekin yo'qotganini aytib berdi. Bir kuni ertalab to'pig'imdagi katta shishiq bilan uyg'onib ketdim. Menda infeksiya bor edi va operatsiya kerak edi. Qayta tiklanganimdan keyin shartnomam tugashga 2 yil qolgandi. Men o'zimni oldingi siljitdim, lekin hech narsa sodir bo'lmadi. Avval asosiy tarkibdagi o'rnimni, keyin o'zimga bo'lgan ishonchni, keyin esa o'ynash istagini yo'qotdim. Men avvallari to'pni olib qo'ya olmaganim uchun raqibning oyog'iga tepgan yigit edim. Keyin ertalab og'riq bilan uyg'onadigan odamga aylandim. Sababini tushunishni istardim, ammo tushuna olmadim, dedi Azar. Zafar Murod Abdurahmatovning xatosidan keyin Sport telekanalining rus tilidagi sharhlovchisi chidaya olmadi. Muhim pallada tajribali o'yinchilar qolib, yosh o'yinchi to'pga zarba berish uchun o'zida kuch va iroda topa olgandi. Что, дурак, что ли? Извините. Ты что творишь, ты? Извините. Без разбега. Что? Ана, Джалол. Nega markazga? Nega? Yakuniy zarbadan foydalana olmagan Jaloliddin Masharipov ko'zda yosh bilan muxlislardan uzr so'radi. Lekin taslim bo'lmaymiz, Xudoga shukr qilamiz. Bor yo'g'i bu yengil shamol, buni yengil shamol deb hisoblaymiz. Oldinda bundan da battar bo'ronlar keladi. Bo'ronlarga tayyorgarlik ko'rmoq lozim. Azroil so'ramasdan kelgay do'stim.